Toshkent botanika bog'i. Ushbu maskan darvozasidan o'tishingiz bilan sizni uncha katta bo'lmagan hovuzda gullab yotgan pushtirang nilufar gullar qarshi oladi. Har safar o'z go'zalligini tashrif buyuruvchilarga ko'z-ko'z qiladigan nilufar gullar ham xuddi karantin davri tezroq tugashini kutib turgandek. Ayni paytda koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish maqsadida joriy etilgan karantin cheklovlari sabab bog' o'z faoliyatini to'xtatgan. Bu yerda sokinlik hukmron. Unda bunda bog' hududida o'simliklar parvarishiga qarab yurgan xodimlargagina ko'zingiz tushadi xolos. Koronavirus pandemiyasi davrida mutaxassislar nafas olish tizimining salomatligiga katta e'tibor berish, toza havoda sayr qilishga ham vaqt ajratishni ko'p bora ta'kidlaydilar. Shundanmi biz ham karantin paytida Toshkent o'pkasi deya ta'riflanuvchi botanika bog'iga tasvirga olish bahonasida tashrif buyurdik va ushbu betakror tabiat qo'ynida toza havodan to'yib egallagan bog' 5 qismga bo'lingan. Ular Markaziy Osiyo, Sharqiy Osiyo, Shimoliy Amerika, Yevropa, Uzoq Sharq tabiati va iqlimiga xos flora namunalarini qamrab oladi. Bog'ning tajriba maydoni 1,5 gektar bo'lib, ushbu hududda kamyob O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobiga kiritilgan o'simlik turlarini saqlab qolish ishlari bajariladi. Bog'ning 43,5 gektar maydoni dendropark bo'lib, 5 gektar maydonda esa ko'kalamzorlashtirish uchun manzarali ko'chatlar yetishtiriladi. Hudud atrofida 16 gektar ihota daraxtzorlari joylashgan. Bog'da gulli manzarali o'simliklarning ochiq joyda 800, yopiq joyda 1000, daraxt va butalarning 2000 dan ortiq, dorivor o'simliklarning 350, tropik va subtropik o'simliklarning 1000 dan ortiq navlari va turlari parvarishlanmoqda. Toshkent botanika bog'i respublikamizdagi eng keksa, yoshi ulug' va eng kolleksiyaga boy madaniy meroslarimizdan biri desak ham bo'ladi. Botanika bog'ini asosiy vazifalardan biri respublikamizdagi asosiy vazifasi o'simliklar kolleksiyasini saqlash, uni boyitish, uni ushlab turish, keyin ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish, kelajak avlodga mana shu merosni qoldirishdan iborat. Agar aylanib chiqqan bo'lsangiz, botanika bog'ida shunday o'simliklar borki, markazda eng baland o'sadigan o'simlik ham shu botanika bog'ida bugungi kunda saqlanyapti, yangi parvarish qilinyapti. Men ayniqsa hozirgi kunda mana botanika bog'imizni asosan to'ldirishda kolleksiyalarimizning o'rni juda katta. Men kolleksiyalarda aylanib yurganimda shu o'simliklarni parvarishi bilan, u yerda qilinayotgan ishlar bilan shug'ullanib, mutaxassislarga kerakli maslahatlarni berib boryapmiz. Ayniqsa bugungi kunda kolleksiyamizni boyitishda O'rmon xo'jaligi qo'mitasi tomonidan bizga ham yordam berishyapti. Biz ham O'rmon xo'jaligi qo'mitasiga ilmiy ishlarida, ilmiy tadqiqot ishlarida o'z mehnatimizni ayamayapmiz va bular bilan hamkorligimiz yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bugungi kunda Toshkent botanika bog'ining kolleksiyasi qancha? Bugungi kunda botanika bog'imizda 2000 dan ortiq turlar bor. Bunga asosan mana shu kollektivimizni sa'y-harakati, mehnati va o'zaro hamkorligimiz, qo'shni davlatlar, dunyo miqyosidagi davlatlar bilan hamkorligimiz alohida ahamiyatga ega deb o'ylayman. Bugungi kunda Toshkent botanika bog'i nafaqat Markaziy Osiyo respublikalari bilan memorandum tuzganmiz. Bu hattoki Janubiy Koreyaning Shingu botanika bog'i, Xitoy Xalq Respublikasining Kunning botanika bog'lari bilan hamkorliklarimiz yo'lga qo'yilgan. Botanika bog'ida ochiq hududlar bilan bir qatorda issiqxona, oranjeriya va dorivor o'tlar uchun maxsus ko'chatxona ham bor. Ularda ekzotik o'simliklar ham namoyish etilgan. O'zbekistonda noyob sanalgan eng mashhur o'simliklardan Matasekvoya, Ginkgo, Magnolia, Lola daraxti, Yapon behisi, Eramurus, Botqoq sarvi, Gulsab sarvi va boshqalar. Bundan 2 yil muqaddam bog'da 500 kvadrat metr maydonda piyozdoshlar oilasining noyob turlarini saqlab qolish va alohida turlarini introduksiya sharoitida o'rganish uchun global piyoz bog'i tashkil etildi. Mazkur hududda O'rta Osiyo, Eron, O'rta Yer dengizi va Turkiyaning tog', tog'oldi va cho'l hududlarida o'suvchi 100 dan ortiq piyoz turi parvarish qilinmoqda. Shuningdek, bu yerda Xitoy Fanlar Akademiyasi bilan birgalikda piyozdoshlar oilasining kamida 200 turdan iborat kolleksiyani yaratish ham rejalashtirilgan. Bog'dagi ushbu hudud yovvoyi piyozlarni saqlab qolishga qaratilgan ta'limiy dastur maskaniga aylanishi ham kutilmoqda. 2017 yilda Xitoy Xalq Respublikasida dunyodagi yagona Allium Garden ochilgan bo'lsa, piyoz bog'i ochilgan bo'lsa, 2018 yilda Toshkent botanika bog'ida shu piyoz bog'i ochildi. 18 yilda.
dünyadaki ikinci piyoz bağı bizni aynen Botanika bağımızda açıldı. Bunun sebebi ne? Niye Botanika bağı da açıldı? Yok ki Merkezi Asya'da, Uzbekistan'da açıldı. Degan savolim tug'iladi. Bugungi kunda men aytmoqchiman, dünya olimlari o'rtasida shunday tendensiya tortishuvlar ketyaptiki. Xitoy Xalq Respublikasi yoki Uzoq Sharq olimlari piyozlarni kelib chiqish markazi Tibet yoki Sharqiy Osiyo bo'lsin desa, biz O'rta Osiyolik olimlar piyozlarni kelib chiqish markazi Markaziy Osiyo, yana bir guruh olimlar Qrim, Yevropa, Kavkaz, O'rta Yer dengiz bo'ylari deb o'zaro olimlar o'rtasidagi tendensiya bor. Bugungi kunda shularda ham shularga oydinlik kiritish maqsadida ham tadqiqot ishlari olib borilyapti. Bizda hozir kolleksiyamizda 100 dan ortiq piyoz turlari bor. Juda ham boy. Bunga Xitoy Xalq Respublikasi nihoyatda qiziqqan va bizga o'zi hamkorlik ham qilyapti. Xitoy Xalq Respublikasidan bizga 20 dan ortiq tur piyoz sortlarini bizga olib kelib berishdi. Biz ham o'z navbatda Xitoy Xalq Respublikasi bilan hamkorligimiz yo'lga qo'yganmiz. Pandemiya bilan o'zaro hamkorligimiz bordi keldilarimiz chegaralangan bo'lsa ham, lekin o'zaro muloqotlarimizni uzganimiz yo'q. Koreya Respublikasi bugungi kunda bizga hattoki yordam berishyaptiki, shu turlari yo'qolib ketayotgan turlarni botanika bog'laringda alohida bir kolleksiya qilsalaring, biz shunga sizlarga yordam beramiz degan fikrlari yoki memorandum shartnomalarni imzoladik. Bu ham ularni bizni botanika bog'iga yoki bizni O'rta Osiyo florasiga qiziqishdan iborat deb o'ylayman. Mana shu siz aytgan davlatlardan oxirgi paytlarda, oxirgi yillarda qandaydir ko'chatlar, o'simlik turlari olib kelinyaptimi? Albatta, 35 ta mamlakat bilan biz o'zaro urug' almashamiz. U davlatlardan kelgan yo'q urug'larni biz Markaziy Osiyodagi urug'larni yuboramiz, ular bizga yuboradi. 35 dan ortiq mamlakat. Bundan 2 yil oldin Amerika Qo'shma Shtatlari bizga ignabali o'simliklardan 5-6 ta turini biz botanika bog'imizga sovg'a sifatida ko'paytirish maqsadida berishdi. Bu yilgi dasturimizda O'rmon xo'jalik qo'mitasi 90 ga yaqin tur bilan yana botanika bog'ini boyitishga va'da berishgan. Agar bular amalga oshsa, yana botanika bog'imizda turlar ko'payadi, xilma-xillik ko'payadi, yana ilmiy tadqiqot ishlariga yo'llar ochiladi deb o'ylayman. Boshqa davlatlardan keltirilayotgan navlar, ko'chatlar, o'simlik turlari bizning iqlimimizga qay darajada moslashgan? Boshqa chet eldan olib kelingan o'simliklarni biz iqlim sharoitimizga introduksiya qilinadi, ya'ni moslashtirilganini o'z ish olib borgan olimlar o'zi alohida yozib borishdi. Bularni hammasi o'zimiz bizning iqlim sharoitimizga moslashavermaydi. Ma'lum nimalari qoladi, ma'lumlari nobud bo'ladi-da. Shuning uchun bu o'simliklarni hammasi moslashadi deb aytolmaymiz. Lekin moslashganlari juda ham iqlim sharoitimizga moslashsa, bular agressivni bo'lib ketishligi ham mumkin, ko'payib ham ketishligi ham mumkin-da. Bular haddan tashqari tez ko'payib ketishligi ham mumkin. Bularni sarniya deylar, botanika bog'ida ko'payib ketishi ham mumkin moslashgani. Bularga misollarni ko'p keltirishimiz mumkin. Masalan, qog'oz daraxti Sharqiy Osiyodan olib kelingan, bugungi kunda botanika bog'ida juda ko'p. Lekin o'zi manzaralik, chiroyli, chidamli o'simlik. Undan ko'kalamzorlashtirishda foydalansa bo'laveradi. Ularga shakl beradi. Shahrimizda lola daraxti juda ham ko'p. Juda yaxshi rivojlanib boryapti. Oldingi yillarda, avvalgilarda ularni ko'rish kam edi. Shaharda e'tibor bersangiz, lola daraxtini o'zini turishi, bargini chiroyliligi, gullagan vaqtida bo'yi qomatiga qarasangiz o'simlik ham bir chiroyli, boshqa o'simliklarga qaraganda bir ajralib turadi-da. Bu o'simlikni Xalqlar do'stligidan Muqimi teatri tomonga qarab yurganingizda yoki Til va adabiyot institutiga qarab yurganingizda o'ng qo'l tomonda juda ham chiroyli bir manzarani kashf qilibdi-da. Agar shaharimizni ko'chalarini masalan obodonlashtirishda masalan bitta ko'chaga lola daraxtini, bitta ko'chaga o'sha chiroyli Amerika pensillari shumtoli, Amerika shumtolini ekilsa yoki yasen yoki dubni, piramidalni shunaqangi chiroyli daraxtlarni ham issiqqa suvsizlikka chidamli bo'lgan o'zimiz sharoitiga mos o'simliklarni ekilsa ya'ni maqsadiga muvofiq bo'ladi. Bu shaharni shaharni ko'rkiga ko'rk qo'shadi. Men ko'p aytaman, chet eldan kelgan ko'p olimlar aytishadiki, Toshkent juda ham yashil shahar deb aytishadi. Buning sababi bor-da. Bizda O'zbekiston iqlimi keskin kontinental. O'sha vaqtda ko'kalamzorlashtirish yaxshi yo'lga qo'yilgan. Boshqa shaharlarga, masalan, Seulga borasizmi, Pekinga borsangiz, baland imoratlar, daraxtlar kam bor. Lekin bizni Toshkentda hangi qalin va chiroyli ne ko'rmaysiz. Shuning uchun ular o'zi aytadi, shaharlarning chiroyligi, ko'k ko'kalam, ko'k nimaligi menga yoqadi deydi ularda. Yam yaxshi shaharlar qatoriga kiradi-da. Shuni biz ushlab qolishimiz kerak. Masalan, bitta odam uchun 200 ta odamga 1 gektar yashil maydon kerak bo'ladi-da. Biz o'shaning uchun har bitta insonda yashil maydon ko'p bo'lsa, kasallik ham kam bo'ladi, o'simliklar havo ham musaffo bo'ladi, kislorod ham odamga yetarli bo'ladi, qon aylanishi ham yaxshi, hamma narsa. Shuning uchun vrachlar ko'proq
havası toza joyga boring, toqqa boring deyishadi. Toshkent botanikasi 66 gektar. 66 gektarni bilasizmi? Agar 200 ta odamga nima qiladigan bo'lsa, salkam 13 ming, 15 ming odamga kislorod yo'lini yetkazib beradi. O'shaning uchun shaharda o'pkasi ham deb aytishadi-da. Lekin hozir karantin davri, karantin davrida qanday ishlayapti? Toshkent botanika bog'i ochiqmi muxlislar uchun? Botanika bog'i bugungi kunda o'zlaymizda pandemiya sharoiti bilan bog'imiz ham biop berkitilgan. Faqatgina shu yetarli mutaxassislar, xodimlarimiz faoliyatini olib borishyapti, ayrimlar masofadan ishlashyapti. Xudo xolasa botanika bog'i ochilsa, tashrif buyuruvchilar albatta ko'payadi. Men o'ylaymanki, oxirgi 2 yilda nihoyat tashrif buyuruvchilar ko'payib ketdi. Buning sababi hukumat tomonidan botanika bog'iga e'tiborni kattaligi. Ayniqsa 18-19 yilda aynan mana shu 9 may xotira va qadrlash kuni botanika bog'ida o'tkazilganligi juda ham katta bizning bog'da yana ham rivojlanishga turtki bo'ldi. Sababiki ayrim sharoitlar yaratib berildi. Laboratoriyalarimizga yaxshilashga yordam berishdi, yo'llarimizni yaxshilashga yordam berildi. Bular bog' xodimlarini yana ruhlantirdi deyman, yana nimani tashrif buyuruvchilarni ko'paytirdi. Hozirgi kunda kelgan odamlar bog' umuman tanilmaydigan darajada ekan deyishadi. Biz shundan xursand bo'lamiz, shunga qarab harakat qilamiz. Shuni obod qilib, ushlab turib, kelajak albatta yetkazishga harakat qilamiz bog'da. Toshkent botanika bog'ining kelajakda rejalari qanday? Endi rejalar ko'p, uni amalga oshirish o'zingizga bog'liq. Biz hozir juda ham katta bir ishni boshlayapmiz. Bu ishki yozgi kutubxona tashkil qilmoqchimiz. Botanika bog'ida sahna bor. Shu katta sahnada biz yoshlar kelib, ilmiy ishlarni qilsa, magistrlarimiz magistratura ishlarini yozsa, olimlarimiz kelib, ilmiy ishlarni shakl sharoit yaratyapmiz. Xudo xolasa kutubxona tashkil qilyapmiz. Kutubxona qaysiki respublikamiz bo'yicha biz e'lon beryapmiz. Hozir o'zi biz bilan suhbat qilganlar aytyapti. Menda kitob bor, olib kelib beraman deb. Shakl kitoblarni yig'sak, xohlagan odam kelsin deb o'sha kitobni olsin, tinch joyga borib kitobini o'qisa, mutolaa qilsa, Sherxonlik kechalari bo'lsa, mana bu narsa botanika bog'ini yana ko'rkiga ko'rk, yana rivojlanishiga turtki bo'ladi deymiz. Shu yerda kutubxona hozir tayyorlab bo'ldik, kitob stellajlarini tayyorlab bo'ldik, o'tirgan sxemikalar tayyorladik. Xudo xolasa, mana pandemiya tugashi bilan ochamiz. Kutubxonaga kelib, karantin tugashi bilan kelsa, xohlagan odam keladi, sxemikalarda o'tiradi, atrofda sxemikalar, xohlagan odam o'tib, kitobni o'qib, maza qilib, damini olib chiqib ketsa, biz shunga xursand bo'lamiz albatta. Sayyoramizdagi 300 ta eng yirik botanika bog'i ro'yxatiga kiritilgan Toshkent botanika bog'i qishin yozin o'ziga xos go'zallikka ega. U bahorda gullaydi, yozda yashillikka burkanadi, kuzda esa yorqin sariq rangdan to'q qizil ranggacha tuslanuvchi ertakona ranglarda namoyon bo'ladi. Yilning istalgan vaqtida bu yer odamlar bilan gavjum, ammo hozirgi paytda emas. Karantin davri tugab, bog'ga tashrif buyursangiz, yaxshisi uni gid hamrohligida sayr qilish qiziqarliroq. Botanika bog'i ishchisi noyob o'simliklar bilan bog'liq afsona va hikoyalarni ham so'zlab beradi. Agar bog' rahbariyati aytganidek, tezroq yozgi kutubxona tashkil etilsa, tashrif buyuruvchilar uchun yana bir yaxshi imkoniyat yaratiladi. Tabiat qo'ynida mutolaa, kitob o'qishning o'zi qanchalik yoqimli bo'lsa, bu ishni toza havoda bajarish inson salomatligi uchun ikki karra foydaliroqdir.